Hi, Bekzod. It's me, Nozima. Salom, Bekzod, bu men Nozimman. Salom, Bekzod, bu men Nozimman. Salom, Bekzod, bu men Nozimman. I'm going to a concert now. Hozir konsertga ketyapman. Hozir konsertga ketyapman. Hozir konsertga ketyapman. It's a very good concert. Yapman. Juda yaxshi konsert. Yapman. Juda yaxshi konsert. Yapman. Juda yaxshi konsert. It starts at 6. Soat 6da boshlanadi. Soat 6da boshlanadi. Soat 6da boshlanadi. Will you come with me? Men bilan borasanmi? Men bilan borasanmi? Men bilan borasanmi? Bye. Mayli, xayr. Mayli, xayr. Mayli, xayr. Bekzod, how are you, my dear? Bekzod, yaxshimisan, bolam? Bekzod, yaxshimisan, bolam? Bekzod, yaxshimisan, bolam? It's your Aunt Farida. Men xolang Faridaman. Men xolang Faridaman. Men xolang Faridaman. I'm going to the market. Bozorga ketyapman. Bozorga ketyapman. Bozorga ketyapman. Come to my house on Sunday. Yakshanba kuni mening uyimga kelinglar. Yakshanba kuni mening uyimga kelinglar. Yakshanba kuni mening uyimga kelinglar. Bring your mother and your younger brother too. Onang va ukangni ham olib kel. Onang va ukangni ham olib kel. Onang va ukangni ham olib kel. Xo'p, mayli. Xo'p, mayli. Xo'p, mayli. Hello, Bekzod. How are you? Bekzod aka, yaxshimisiz? Bekzod aka, yaxshimisiz? Bekzod aka, yaxshimisiz? It's Zakir. Men Zokirman. Men Zokirman. Men Zokirman. Hozir men aeroportdaman. Hozir men aeroportdaman. Hozir men aeroportdaman. I'm going home. Uyga ketyapman. Uyga ketyapman. Uyga ketyapman. Will you come to meet me? Meni kutib olasizmi? Meni kutib olasizmi? Meni kutib olasizmi? I will arrive in Tashkent at 8 o'clock. Men soat 8da Toshkentga kelaman. Men soat 8da Toshkentga kelaman. Men soat 8da Toshkentga kelaman. It's your older sister. Men opangman. Men opangman. Men opangman. I'm at the university now. Man. Hozir universitetdaman. Man. Hozir universitetdaman. Man. Hozir universitetdaman. I will come home late today because I'm going to a concert with my friends. Bugun uyga kech boraman, chunki do'stlarim bilan konsertga boramiz. Bugun uyga kech boraman, chunki do'stlarim bilan konsertga boramiz. Bugun uyga kech boraman, chunki do'stlarim bilan konsertga boramiz. Salom, Bekzod, bu men Nozimman. Hozir konsertga ketyapman. Juda yaxshi konsert. Soat 6da boshlanadi. Men bilan borasanmi? Mayli, xayr. Bekzod, yaxshimisan, bolam? Men xolang Faridaman. Bozorga ketyapman. Yakshanba kuni mening uyimga kelinglar. Onang va ukangni ham olib kel. Xo'p, mayli. Bekzod aka, yaxshimisiz? Men Zokirman. Hozir men aeroportdaman. Uyga ketyapman. Meni kutib olasizmi? Men soat 8da Toshkentga kelaman. Salom, Bekzod, yaxshimisan? Men opangman. Hozir universitetdaman. Bugun uyga kech boraman, chunki do'stlarim bilan konsertga boramiz. Mayli, bo'pti.